G'ururimni o'rtaga qo'yib aytaman, biror marta qiz bolani orqasidan yugurmaganman. Sekin yurganman. Hayotda noto'g'ri yo'lga kirib qolgan taqdirimda ham hech kim to'g'ri yo'lga boshlamagan. O'zim narigi ko'chadan aylanib o'tganman. Bu ko'cha loy ekan. Noto'g'ri-da, endi loydan yurish noto'g'ri-da. To'g'ri yo'ldan yurish kerak. Hayotda ko'p yiqilganman. Hech kim tirgash bo'lmagan. Hech kim yo'q yerda yiqilganman-da. Shuning uchun o'zim turib olganman o'rnimdan. Eng o'ylantiradigani, nimadir qilayotgan bo'lsam, o'rtoqlarim kelib gazini ber. Gazini ber ular. Bironta ish qilayotgan bo'lsam ham gazini ber. Velosiped minib ketyapsam ham gazini ber. A palonchi bilan gaplashyapman desang ham gazini ber. Hozir hamma narsaga gaz o'rnatib yuborganmi shunda? Hamma narsani gazi bormi? A, ovqat qilyapman, sen gazini ber. Ish qilyapman, sen